ismim Mamatjonov Bahromjon. Xo'p, Namangan viloyatida allergolog mutaxassis bo'lib ishlayman. Bugungi mavzuyimiz molekulyar allergiya diagnostika haqida gaplashamiz. Bundan tashqari kanalda avvalroq savol bo'lgan edi, teri sinamalari. Shular haqida ham 1-2 og'iz gapirishni bugun afzal ko'rdim. Xo'p, molekulyar allergiya diagnostika haqida gapirishdan avval bir narsani aytgan bo'lardimki, allergologiya sohasida universal hech qanday diagnostik tekshiruv yo'q. Buni ko'p ishlagan vrachlarimiz biladi. Hop, har bir diagnostik usulni o'ziga yarasha kamchiligi va afzalliklari bor. Endi birinchi o'rinda molekulyar allergiya diagnostika haqida gapirishdan oldin teri sinamasi haqida gapirishni afzal ko'rdim. Demak, teri prick sinamasi, skin prick test asosan screening usulida ishlatiladi. Ya'ni ko'pchilikka allergiyaga gumon qilingan bemorlarda ommatan qilish mumkin. Bu tekshiruvni oltin standart hisoblanadi. Lekin o'ziga yarasha kamchiliklari bor. Xo'p, birinchi kamchiligi yosh chegarasi. Misol 3 yoshdan kichik bemorlarga teri sinamasini qo'yib, sezuvchanlikni aniqlashni imkoni deyarli imkonsiz. Chunki teri sinamasiga yaxshi javob bermaydi va bu holat kattalar uchun ham xos. Ya'ni 60-65 dan yuqori yoshdagi bemorlarda ham teri sinamasida shifokor o'zi kutgan natijani olmasligi mumkin. Bu birinchi kamchilik hisoblanadi teri sinamasini. Ikkinchi holat soxta musbat reaksiyalar. Bilamizki, ko'p bemorlarda, ayniqsa o'rta yoshli ayollarda musbat dermografizm bo'ladi. Ya'ni terisiga qandaydir mexanik ta'sirlanganda terida, demak, qavartiqlar hosil bo'lishi mumkin. Ana shunday bemorlarda ham teri prick sinamasini o'tkazishda hech qanday ma'no yo'q, chunki bu soxta musbat natijaga olib keladi. Keyingi kamchiligi anafilaksiya o'tkazgan bemorlarda teri sinamasini qo'yishni shaxsan men tavsiya etmasdim, chunki u bemorlarda yana qayta anafilaksiya berish ehtimoli saqlanib turadi. Shuning uchun bunday bemorlarga ham teri sinamasini qo'ymagan afzal. Keyingi kamchiligi homilador bemorlarda teri sinamasini o'tkazmagan ma'qul. Sababi mabodo bemorda teri sinamasi qo'yish jarayonida anafilaktik holatlar kuzatiladigan bo'lsa, ana shu bemorga biz birinchi yordam sifatida adrenalin yoki shunga o'xshagan birinchi yordam dorilarini qiladigan bo'lsak, homilasiga jiddiy zarar keltirishimiz mumkin. Shuning uchun homiladorlarda ham teri sinamasini qo'yilmaydi. Keyingi kamchiligi teri sinamasini mavsumiy ahamiyatlisi, ya'ni bilamizki, remissiya davrida qo'yiladi ko'proq. Xuruj davrida bu provokatsion sinama hisoblanganligi uchun teri sinamasini xuruj paytida qo'yish tavsiya etilmaydi. Keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, mana hozir ko'rishimiz mumkinki, bugun faqat bir narsani aytishimiz kerakki, biz birinchi tipdagi kechuvchi allergik reaksiyalar haqida, allergik nozologiyalar haqida gaplashamiz. Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi tip va uning podtiplari haqida bugun umuman gaplashmaymiz. Chunki molekulyar allergiya diagnostika faqatgina birinchi tipda kechadigan nozologiyalar uchun qo'llaniladi. Bu juda ham muhim narsa hisoblanadi. Sababi biz agar shu narsani bilmasak, bemorlarni cho'ntagiga juda ham katta zarar keltirishimiz mumkin. Chunki aksar kasalliklar, allergik kasalliklar birinchi tipga bog'liq bo'lmagan holatda kechadi. Buni bilamiz. Birinchi darsimizda Jasurbek buni bizga juda ham keng holatda yoritib berdi. Ovozim boryaptimi? Ovozingiz yaxshi kelyapti. Slaydda faqat birinchisida turibdi, keyingisiga o'tkazmadingiz hali. Allergik kasalliklarni tashxislash usuli degan bo'ldi hozir. Keyingi anaqaga tortib notebookdan keyingi slaydga klavish, klaviaturani o'zida o'tsangiz, o'tmayapti-da, asosiyda. Bizda faqat birinchisida turibdi. Mana endi ishlayapti. Ikkinchi slaydga o'tdik. Demak, hozirgi aytgan gaplarimni tasdig'i o'laroq
Demak, bugun faqat birinchi tip haqida gaplashamiz. 2, 3, 4 uning podtiplari haqida umuman gaplashmaymiz. Xo'p, demak, allergik kasalliklarni reagent tipli reaksiyalarida, demak, ikki xil usuldan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bu in vivo uslubi va in vitro. In vivo demak tirik organizmda qo'llaniladigan analizlar hisoblanadi, bilamiz. In vitro bu demak maxsus zardoblar bemor qoni orqali tekshiriladi. Demak, in vitro uslubida tekshirishimizning ikki xil uslubi bor. Bu teri-prik sinamalari, hozir bu haqida gaplashdik. Keyingisi provokatsion sinamalar. Teri-prik sinamasi haqida deyarli ma'lumotlarni berdik. Endi provokatsion sinamalar, ya'ni bemorga o'sha nativ tabiiy allergenlar bilan biz nazal provokatsion test yoki konyuktival provokatsion test yoki yuqi nafas yo'llariga allergiyalarni kiritish orqali bemorda biz allergik kasallikni chaqirishimiz mumkin. Lekin bu narsa xatarli hisoblanadi, chunki bemorlarda bu ko'p asorat berishi mumkin va men hozir shu paytgacha protokollarda aynan bizning respublikada bu masalada hech qanday ma'lumotga ega emasman. Agar kimdir bu uslub haqida ma'lumotlarga ega bo'lsa, leksiya oxirida yoritishsa xursand bo'lamiz. Keyingi demak, birinchi tipdagi allergik reaksiyalarni tekshirish usuli in vitro usuli, ya'ni bemorni qon zardobi orqali allergenlarga sezuvchanligini aniqlash uslubi. Xo'p, keyingi slaydga o'tkazing. Xo'p, mana bu yerda batafsil ko'rish mumkin bo'ladi. Ya'ni ekstrakt bilan ishlaganda qanday natija bo'ladi va molekula bilan ishlaganda qanday natija bo'ladi. Demak, bilamizki, ekstrakt tarkibida juda ham ko'p oqsillar bo'ladi. Mana bu slaydda ko'rsatilyaptiki, bu narsa 10 tadan 100 tagacha, balki undan ham ko'p protein saqlashi mumkin ekstrakt. Bu ekstraktlar klinik ahamiyatga ega bo'lishi mumkin yoki umuman klinik ahamiyatga ega bo'lmasligi mumkin. Va bundan tashqari ekstrakt tarkibida qo'shimcha oqsil bo'lmagan birikmalar ham bor. Teri sinamalarida qo'llaniladigan prik testlarimiz tarkibida konservant sifatida fenol ishlatiladi, bilamiz. Ana shu fenol ham bemorlarni teri sinamasi qo'yganda ba'zi holatlarda sust musbat yoki soxta musbat reaksiyalarga olib kelishi mumkin. Bu narsani ham hisobga olishimiz kerak. Demak, qachon ekstrakt ishlatamiz, qachon molekula va qanday farqi bor? Aniqlik darajasi bo'yicha ekstrakt o'rta yoki past darajaga ega bo'ladi. Molekula yoki komponent ishlatganimizda yuqori bo'ladi natijasi. Xo'p, cross reaksiyani ajratish, allergen ekstraktidan foydalanganimizda biz ajrata olmaymiz. Molekulyar komponent allergiya diagnostikani ishlatganimizda bu narsani ajratishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, asidni tanlash bo'yicha ham hozir batafsil hammasini gaplashamiz. Asidni tanlash bo'yicha ham ekstraktdan ko'ra molekulyar allergiya diagnostika afzal hisoblanadi. Xo'p, endi bir narsani oldindan aytmabman. Molekulyar allergiya diagnostika nima degan savolni birinchi shu savolga javob berishim kerak edi, lekin men oldinga ozgina ketib qoldim, uzr. Molekulyar allergiya diagnostika, hop. Keyingi slaydga o'tkiz. Keyingi. Demak, molekulyar allergiya diagnostika uslubi oldingi. Molekulyar allergiya diagnostika bu bemorda qonida aynan bir konkret molekula yoki komponentga immunoglobulin E antitanalar borligini aniqlaydi, aynan konkret molekulaga. Buning uchun molekulyar allergiya diagnostikada yo molekula yoki bo'lmasam nativ tozalangan allergiyalar ishlatilishi mumkin. Molekulyar allergiya diagnostikaga kirishdan oldin bir nechta atamalarni, bazaviy bilimlarni bilish kerak. Bu narsa oldinga bu narsa major allergen, minor allergen, stabil allergenlar, nostabil allergenlar, termostabil tushunchalari bor, nozologiyalar. Bular haqida hozir batafsil to'xtalamiz. Demak, biz teri sinamasi kamchiliklari haqida gaplashdik. Endi laboratoriya diagnostikaning afzalliklari haqida gaplashamiz. Birinchi o'rinda bu natijani tez olish imkoniyati.
Misol bemor allergiya shikoyatidan keladigan bo'lsa, agar u xuruj davrida kelgan bo'lsa yoki antigistamin dorilar yoki steroid dorilarni qabul qilib kelgan bo'lsa, albatta unga biz darrov teri sistemasini o'tkaza olmaymiz. Ularga odatda allergiya kasalliklarning remissiya davrida kelishini tavsiya etamiz. Mana bu laborator allergiya diagnostikada, molekulyar allergiya diagnostikada bu narsa ahamiyati yo'q. Bemor xohlagan paytda kelib analiz uchun qon topshirishi mumkin. Natijani diagnostika o'tkazishning to'liq xavfsizligi, bilamizki biz o'sha in vivo usullarida bemorda har xil anafilaktik reaksiyalarni chaqirib qo'yishimiz mumkin. Molekulyar allergiya diagnostika usuli bundan mustasno. Bemordan faqat qon olinadi, hech qanday provokatsion testlar yoki sinovlar o'tkazilmaydi. Dori vositasining bekor qilish zaruriyatining yo'qligi molekulyar allergiya diagnostikani anchagina afzalligi hisoblanadi. Chunki ba'zi bemorlarimiz bor, hech ham antigistamin dorilar yoki bo'lmasam sistemali steroid dorilardan hech qachon voz kecha olmaydi. Shu bemorlarga ham demak komponent allergiya diagnostika afzallik hisoblanadi. Va keyingi afzalligi bir vaqtning o'zida bemorda yuzlab allergenlarga sezuvchanlikni aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Teri sinmasiga taqqoslaydigan bo'lsak, bir kunda misol 10 ta, 15 ta, maksimum 20 tagacha allergenga sezuvchanlikni aniqlash mumkin. Molekulyar allergiya diagnostikadan foydalanib esa biz yuzlab, hozir mana Alex 2 foydalanyapmiz ko'proq 295 tagacha sezuvchanlikni bir vaqtning o'zida aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, qachon bizga molekulyar allergiya diagnostika kerak bo'ladi? Har bitta bemorga har bir boshiga allergiya diagnostikaga biz bemorlarni yubora olmaymiz. Buni saralashni bilishimiz kerak, chunki bu narsa arzon emas, ko'pchilik biladi. Anchagina mablag' talab qilishi mumkin. Shuning uchun birinchi o'rinda bemorlarni ajrata olishimiz kerak. Birinchi holat qachon? Birinchisi polisensibilizatsiyada, ya'ni bemorda bir vaqtning o'zida misol teri sinamasida 2 va undan ortiq allergenga sezuvchanlik aniqlansa, bemorda to'g'ridan to'g'ri molekulyar allergiya diagnostika o'tkazishga ko'rsatma hisoblanadi. Maqsad birlamchi sensibilizatsiyaga sababchi bo'lgan allergenni aniqlash, asosiy allergenni topish. Ikkinchi ko'rsatma molekulyar allergiya diagnostika uchun bu allergen spesifik immunoterapiya olishga ko'rsatmaga ega bo'lgan bemorlarni tekshirish. Bilamizki, asid tayinlashdan avval haqiqiy majburiy allergenni aniqlash juda muhim. Maqsad asid samaradorligini oshirish, noto'g'ri allergen tanlanishini oldini olish. Hop, buni bir nechta klinik misol tariqasida slaydlarning oxirida ko'ramiz. Bu haqda yana maslahatlashamiz, ya'ni asid terapiya tanlashda molekulyar allergiya diagnostika qanchalik ahamiyatga ega ekanligini slaydning oxirida klinik misol sifatida bu narsani yoritishga harakat qilaman. Keyingi molekulyar allergiya diagnostikani tekshirish uchun ko'rsatma bu anafilaksiya sababi noaniq bo'lganda. Agar og'ir allergik reaksiya bo'lgan, ammo sababi aniqlanmagan bo'lsa, ayniqsa idiopatik anafilaksiya, oziq-ovqatdan keyingi reaksiya, hasharot chaqishlarida, demak molekulyar allergiya diagnostika tanlov analizi hisoblanadi. Boya aytdim, chunki teri sinamasi anafilaksiya o'tkazgan bemorlarga qo'yishni qo'ymagan afzalroq. Keyingi ko'rsatma oziq-ovqat allergiyasida og'ir reaksiya xavfini baholash. Maqsad qaysi komponent haqiqiy sistema reaksiya chaqirishini aniqlash. Misol uchun yer yong'oq misolida keltiradigan bo'lsak, ARH2 oqsili yer yong'oqda og'ir anafilaksiya chaqiradi. Yoki Bosda 8 sutning issiqqa chidamli oqsili ham bemorlarda anafilaksiya chaqirish xususiyatiga ega. Keyingisi cross reaksivligini aniqlash uchun bilamizki, teri sinamalarida ham xo'p ekstraktlar uchun tekshiriladigan spets immunoglobulin gen tekshiriladigan analizlarda ham cross reaksivlikni aniqlashning hech ham imkoniyati yo'q, chunki ularda CCD oqsil bloklanmagan. Bu haqida ham yana batafsil gaplashamiz. Demak, 5-ko'rsatma cross reaksivlikni aniqlash maqsadida molekulyar allergiya diagnostika teriladi.
Keyingi ko'rsatma bolalarda allergiya prognozini baholash. Misol allergiya bemorda misol sutga allergiyasi bo'lgan bemorlarda allergiya saqlanib qoladimi yoki tolerantlik hosil qiladimi? Bu narsani ham molekulyar allergiya diagnostika orqali aniqlash mumkin bo'ladi. Xo'p, mana boyaga Jasurbek kanalga yozdi, qachon kerak emas degan savolga yana bitta yaqqol misol, ayniqsa oziq-ovqat allergiyasida bu molekulyar allergiya diagnostika mexanizmini bilish juda ham muhim. Chunki bilamizki, oziq-ovqat allergiyasi ko'proq odatan aralash tipda kechadi. 100% immunoglobulin E ga asoslangan tipda kechadigan oziq-ovqat allergiyasi juda ham kam uchraydi. Shuning uchun barcha bemorlarni oziq-ovqatga allergiyasi bor yoki oziq-ovqatga gumon qilingan bemorlarni barchasini molekulyar allergiya diagnostikaga yubormaslik kerak. Avvalambor bu yerda anamnez juda ham muhim. Oziq-ovqat iste'mol qilgandan keyin bemorda reaksiya qachon rivojlanyapti? 20 minut, 30 minut, 40 minut atrofidami yoki ertasigami yoki 2 soatdan keyinmi? Bu narsa juda ham muhim. Mana slaydda ko'rish mumkinki, sutga allergiyasi bor bemorlarni agar 3 toifaga bo'ladigan bo'lsak, faqatgina 34% da immunoglobulin E ga bog'langan reagen tipdagi allergik reaksiya ketadi xolos. Qolgani aralash tipda yoki immunoglobulin E ga bog'liq bo'lmagan allergik reaksiya mexanizmi kuzatiladi. Tuxumda ham shunaqa misol, yong'oqlar, soya, bug'doy, baliq, dengiz mahsulotlarida ham xuddi shunaqa kartinani ko'rish mumkin. Ya'ni toza tipdagi immunoglobulin E oziq-ovqat allergiyasi juda ham kam uchraydi. Shuning uchun albatta bemorlarni bu yerda saralashni puxta o'ylab ko'rish kerak. Hop, birinchi molekulyar allergiya diagnostika haqida mana manbalarni qidirib ko'rsam, birinchi ma'lumotnoma 2013-yil VAO Arya va Galen tashkilotida berilyapti ekan ma'lumotnoma. Qo'llanma, ya'ni klinik allergologlar uchun birinchi molekulyar allergiya diagnostikadan qo'llanma 2016-yil YAKI tomonidan ishlab chiqilyapti. Mana juda ham yosh soha hisoblanadi. Lekin shunga qaramasdan anchagina yutuqlarga erishilgan. Xo'p, demak, boya aytdimki, molekulyar allergiya diagnostikani tushunish uchun bir nechta terminologiyani yaxshi o'zlashtirish kerak va ular haqida yaxshi tushunchaga ega bo'lish kerak. Birinchi o'rinda oqsillar oilasi degan tushunchani yaxshi o'zlashtirishimiz kerak bo'ladi. Chunki molekulyar allergiya diagnostika oqsillarga nisbatan sintezlangan immunoglobulin antitanalarni topishga ixtisoslashgan tekshiruv hisoblanadi. Oqsillar oilasi deganda mana evolyutsion kelib chiqishi umumiy bo'lgan, o'xshash tuzilishga, o'xshash biologik funksiyani bajarishga ixtisoslashgan aminokislotalar ketma-ketligi yaqin bo'lgan oqsillar guruhi hisoblanadi. Mana birinchi tushunchamiz bu major allergen. Major allergen ushbu allergen manbaiga sensibilizatsiyalangan bemorlarning 50% dan ortig'ida unga qarshi immunoglobulin aniqlansa, ushbu oqsilni major allergen deyish mumkin bo'ladi. Ya'ni immunoglobulin E bilan bog'lanish chastotasi 50% dan yuqori. Misol uchun, Timofeevka oqsilining Filippa-1 birinchi oqsili, ya'ni Flem proteinaga allergiyasi bo'lgan bemorlarning 70-95% da ana shu Filippa-1 oqsili aniqlanadi va mana shu oqsil major allergen hisoblanadi. Buning aksi o'laroq Filippa-7 oqsili bemorlarning qonida faqatgina 10-15% bemorlarda aniqlanadi. Buni biz minor allergen deb ataymiz. Bu kriteriya major allergen deyishimiz uchun yetarli emas. Bu yerdan bundan tashqari yana bir nechta kriteriyalar bor. Mana birinchisi klinik simptomlarni chaqirish qobiliyati, ya'ni ana shu biz tanlagan major allergen klinik ahamiyatga ega bo'lishi kerak. Jumladan allergik rinit, konjunktivit, bronxial astma, ovqat allergiyasini asosiy sababchisi bo'lishi kerak. Bu ham asosiy kriteriya hisoblanadi. Immunodominantlik xususiyatiga ega bo'lish kerak major allergen, ya'ni allergen molekulasi kuchli immun javob chaqirishi lozim. Ya'ni maxsus spesifik immunoglobulin yuqori darajasi mediatorlarning yaqqol ajralib chiqishiga sabab bo'lishi kerak bo'ladi. Buning aksi o'laroq minor allergen tushunchasi bor.
Demak, minor allergen nima bu? Agar ushbu allergen manbasiga sensibilizatsiyalangan bemorning 50% dan kam qismida unga qarshi immunoglobulin E aniqlansa, allergen komponenti minor hisoblanadi. Ya'ni immunoglobulin E bilan bog'lanish chastotasi 50% dan kam. Ko'pincha minor allergiyalar faqat ma'lum bir bemor guruhida uchraydi. Boyagi misolimiz Filip P7 oqsili. Xo'p, bundan tashqari molekulyar allergiya diagnostikada qo'llaniladigan oqsillar guruhi ikki guruhga bo'linadi. Major minordan tashqari bu termolabil va termostabil oqsillar. Bularni ajratish klinik jihatdan juda ham muhim, chunki shu oqsilning shu xususiyatiga qarab bemorda ana shu oqsil yo yengil allergik reaksiya chaqirish mumkin yoki bo'lmasam og'ir sistemali reaksiyalar, anafilaktik reaksiyagacha olib borishi mumkin bo'ladi. Hop, bu yerda mana buni slaydni oldinroqqa qo'yishim kerak edi. O'rtaga o'tib qolibdi, uzr. Demak, o'sha molekulyar allergiya diagnostikada qo'llaniladigan oqsilni nomenklaturasiga keladigan bo'lsak, demak, odatdan tanlangan o'simlik yoki hayvonning lotin nomlari, bosh harflari ishtirok etadi va ana shu oqsil nechinchi tartibda sintezlangan yoki aniqlanganiga qarab turib ushbu oqsilga nom beriladi. Misol tariqasida Timofeevka oqsilida bilamizki, lotincha buning nomi Phleum protenza hisoblanadi. Shundan bosh harflari PH olib turib, protenzadan faqat P harfini olingan, natijada Filip P birikmasi hosil bo'lgan va undan keyingi 1, 2, 4, 5, 6 sonlar bu oqsilning ochilish tartibini ko'rsatadi. Ya'ni Filip P1 oqsili, demak, Timofeevkaning birinchi aniqlangan oqsil hisoblanadi. Mana shunday qilib har qanday oqsilni nomlash mumkin. Bu oqsillarni haqida yana qo'shimcha maxsus sayt bor. Buni oxirida yana ilova qilib beramiz. allergen.org degan sayt bor. Bu saytda demak har qanday allergen haqida qo'shimcha ma'lumot olish mumkin bo'ladi. Qachon ochilgan, qanday klinik ahamiyatga ega va qaysi guruhga kiradi, bu narsani bemalol ochib o'rganish mumkin. Saytga kirish mustaqil, bemalol kirish mumkin, svobodniy dostуп bo'ladi. Xo'p, demak, biz bilamizki, har qanday tirik jon borki, misol o'simlik olami, balkim hayvonlar, hasharotlar hammasi ko'proq oqsil tabiatli bo'ladi. Ya'ni oqsillar ularning hayotida juda ham muhim ahamiyatga ega. Ular demak, organizmda har xil funksiyalarni bajarishga moslashgan, misol transport funksiyasiga ixtisoslashgan oqsillar yoki bo'lmasam oziq moddalarni yig'ishga ixtisoslashgan oqsillar guruhi yoki bo'lmasam skelet funksiyasini bajarishga ixtisoslashgan oqsillar guruhi. Bulardan bizga faqatgina bir nechta oqsillar guruhi klinik ahamiyatga ega va shularni biz ko'proq o'rganishimiz kerak. Manbalarni qidirganimda shu narsaga guvoh bo'ldimki, o'simlik olami, hayvonlar olamida 16,000 dan ortiq oqsillar guruhi mavjud ekan, lekin shulardan 20-30 ta guruhi klinik ahamiyatga ega ekan. Shulardan birinchisi mana CCD oqsillari, polkalsillar, PR10 oqsillari, profilinlar, tropomiyazin, paralaminlar va storage proteins zaxira oqsillari hisoblanadi. Bular albatta juda ham kuchli klinik ahamiyatga ega. Mana oqsillarni har bittasi klinik jihatdan har xil holat keltirib chiqarishi mumkin bemorda. Mana CCD oqsillari odatda hech qanday klinik ahamiyatga ega emas, faqatgina soxta musbat reaksiyalarni olib kelishiga sababchi bo'ladi CCD oqsillari. Bu narsa teri sinamasi qo'yganda ham juda ham pand beradi CCD oqsillari yoki bo'lmasam ekstraktlarga asoslangan tekshiruvda ham juda ham pand berishi mumkin, chunki CCD oqsillari ikkita hozir yuqorida aytgan uslubimda bloklanmagan. Mana ko'p ishlatamiz ridaculine yoki bo'lmasam polichek tekshiruvlarni ko'p ishlatamiz tajribamizda, kunlik hayotimizda. Ana shularda CCD oqsili bloklanmagan bo'ladi.
Natijada ko'p holatlarda biz soxta musbat reaksiya olamiz. Chunki bular ham immunoglobulin Y ni qitiqlab immunoglobulin Y hosil qilishga sababchi bo'lishi mumkin, lekin klinik ahamiyatga ega emas. Mana shu sterilkada ko'rishimiz mumkin. Chapdan o'ngga yurganimizda oqsillar guruhida anafilaktik reaksiya chaqirish ehtimoli ortib boradi. Xo'p, CCG oqsillardan keyingi klinik ahamiyatga nisbatan kam ega bo'lgan oqsillar guruhi bu profilinlar. Keyingisi PR10 oqsillari, LTP va storage proteins oqsillari nisbatan kuchli allergik reaksiya, ya'ni anafilaksiya berishi yoki sistematik reaksiya berish xususiyati kuchliroq hisoblanadi. Bular haqida yana to'xtalamiz. Mana boya aytganim, CCG oqsillarni bloklash klinik analizlarda juda ham muhim. Chunki CCG oqsillari bu uglevod determinant hisoblanadi. Immunoglobulin Y sintezlanishiga sababchi bo'ladi, lekin klinik ahamiyatga ega emas. Molekulyar allergiya diagnostikani afzalliklari haqida gapiradigan bo'lsak, asid terapiya tanlashda juda ham muhim hisoblanadi. Mana misol uychangi kanista misolida bu narsani yaqqol ko'rishimiz mumkin. Ya'ni molekulyar allergiya diagnostikaning eng kuchli, eng yaxshi afzalliklardan birisi biz asid terapiya tanlashda biz individual yondoshimiz mumkin bo'ladi va xatoliklar qilishimiz juda ham kam uchraydi, agarki biz qachon asid terapiyani molekulyar allergiya diagnostikaga asoslangan holda tanlasak. Biz molekulyar diagnostika yutuqlariga tayangan holda asid terapiyani prognoz qilishimiz mumkin. Mana misol, bemorda hali asid terapiya boshlamadik, lekin biz avvaldan qanday natijaga ega bo'lishimizni prognoz qila olamiz. Misol tariqasida mana dermatofagoides paternisinus oqsilini misolda ko'radigan bo'lsak, xo'p, agar bemorda molekulyar allergiya diagnostika natijasida DRP1, 2, 23 oqsillari musbat bo'lib, DRP10 oqsili manfiy bo'ladigan bo'lsa, mana shu bemorda biz agar asid o'tkazadigan bo'lsak, natija juda ham yaxshi bo'ladi. Agar shu molekulalarga DRP10 oqsili agar aralashib qoladigan bo'lsa, sezuvchanligi, bu bemorlarda natija o'rtacha baholaymiz. Asiddan bo'ladigan natijani o'rtacha baholaymiz. Uchinchi holatda bo'lsa, bemorda birinchi, ikkinchi, 23 oqsillari major hisoblanadi. DRP10 oqsili tropomiyazin minor hisoblanadi. Agar shunaqa bemorlarimizda faqat DRP10 oqsili musbat berib, major allergiyalarimiz manfiy bo'ladigan bo'lsa, bunday bemorlarda spetsifik immunoterapiya o'tkazishda ma'no yo'q deb bilaman, chunki bunda klinik misol keltiraman bu misol uchun oxirida keltiraman. Keyin o'tlar misolida ham ko'rishimiz mumkinki, agar molekulyar allergiya diagnostikada biz faqatgina major allergiyalarni ko'radigan bo'lsak, Timofeyevka misolida bu Filippa 1 oqsili, Filippa 5 oqsili. Natija zo'r, yaxshi bo'ladi. Chunki bu yerda boshqa profilinlar yoki bo'lmasam pulkalchilar aralashmagan, faqat major allergiyalarga sezuvchanligimiz bor. Demak, asiddan natija yaxshi bo'lishini bemorga kafolatlay olamiz. Yoki bo'lmasam Palin, Artemisia vulgaris oqsilining birinchi allergeni major hisoblanadi. Agar boshqa oqsillarga sezuvchanlik aniqlanmasa, bu bemorda ham yaxshi natija kutishimiz mumkin. Mana keyingi misol, demak, sezuvchanlikka profilin, polkalsin, ya'ni bularni aytdikki, immunoglobulin Y sintezlanishiga sababchi bo'lishi mumkin, lekin klinik ahamiyati juda ham sust bo'ladi, ya'ni minor hisoblanadi. Agar mana o'sha oqsillar molekulyar allergiya diagnostika xulosasida topiladigan bo'lsa, bu bemorlarda natija samaradorligi pasayishiga olib keladi va bunday bemorlarga 100% natijani biz kafolatlay olmaymiz va bu haqida bemorlarga bildirib qo'yishimiz kerak, shu sizda natija zo'r bo'lmasligi mumkin, sababi sizda profilin, pulkalsin oqsillari aniqlanyapti deb. Keyingi molekulyar allergiya diagnostikani ahamiyati, demak, aytdik boya, idiopatik anafilaksiya, oziq-ovqat
plastikka bo'lgan allergik reaksiyalarda juda ham ahamiyatga ega. Chunki mana aniq molekulyar allergiya diagnostikaga biz qarab turib, qaysi oziq-ovqat oziq-ovqat mahsulotlarining qaysi oqsiliga sezuvchanlik borligini aniqlash mumkin. Misol uchun, boya aytdim, yer yong'oq oqsilining ikkinchi allergeni ARH2 allergeni juda ham anafilaksiyaga moyil hisoblanadi. Yoki bo'lmasam shaftolida PRO-P3 oqsili anafilaksik reaksiya chaqirish ehtimoli yuqori bo'ladi. Biz ushbu tekshiruvni o'tkazib, bemorda bu narsani aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Keyingi narsa, oxirgi paytlarda shaxsan o'zimni tajribamda ko'rindiki, ko'p idiopatik anafilaksiyalar uchrayapti va bir nechta holatlarda aybdor allergenni ana shu molekulyar allergiya diagnostika orqali aniqlashi imkoniyatiga erishildi. Buni ham oxirida slaydda misol tariqasida ko'rsatganman. Keyingi klinik ahamiyatga ega bo'lgan oqsilimiz bu alfa-gal oqsili hisoblanadi, ya'ni qizil go'shtga allergiya. Buni boshqa allergik reaksiyalardan farqi shundan iboratki, bemor qizil go'shtni iste'mol qilgandan keyin 2 yoki 1 soat, balki undan ko'proq vaqt o'tgandan keyin allergik reaksiya kuzatiladi. Aynan alfa-gal oqsiliga allergiyasi bor bo'lgan bemorlarda va idiopatik anafilaksiya. Idiopatik demaymiz, prosta anafilaksiyaga sababchi bo'ladi va bu alfa-gal oqsilining topilishi ushbu bemorlarda, demak, triggerni aniqlashda juda ham katta ahamiyat kasb etadi. Boya aytdimki, demak, molekulyar allergiya diagnostikani yutuqlardan yana bittasi bemorlarda spetsifik parhezni buyurish. Umumiy emas, spetsifik. Ya'ni bemorda, misol deylik, tuxumga allergiyasi bor bemorlarda 3 xil yo'l tutishimiz mumkin. 100% tuxumni bemor ratsionidan olib tashlash mumkin. Yoki bo'lmasam, yoki bemorga shu narsani berishimiz mumkin bo'ladi. Ikkita yo'limiz bo'ladi. Biz shu molekulyar allergiya diagnostika qildirib, shu tuxumga allergiyasi bor bemorlarda qaysi oqsilga sezuvchanligi borligini bilib turib, bemorga biz spetsifik dieta buyurishimiz mumkin. Mana misol uchun, agar bemorda galda 1 oqsili miqdori galda 2 oqsildan yuqori bo'lsa, bunday bemorlarga biz qat'iy dieta parhez buyuramiz. Yoki bo'lmasam galda 3, 4, 5, 6 allergenlarga bemorda sezuvchanlik bo'lsa, bu bemorlarga, demak, termik ishlangan oqsillarni yeyishga ruxsat beramiz. Keyingi misolimiz yana o'sha tuxum oqsili haqida bo'lyapti. Prognoz qilish imkoniyatimiz ham bor. Misol, bemorda tuxumga allergiya bor. Biz u bemorni molekulyar allergiya diagnostika orqali tekshirdik. Shuni aniqladikki, galda 1 oqsilining konsentratsiyasi galda 2 dan ko'ra ko'proq. Bunda bemorlarda tuxumga allergiya nisbatan uzoqroq davom etadi va balkim umrni oxirigacha saqlanib qolishi mumkin. Yoki bo'lmasam, bemorda galda 1 oqsilining miqdori galda 2 ga teng yoki galda 2 oqsilining miqdori galda 1 dan yuqori bo'lsa, bunda bemorlarda yosh o'tishi bilan bemor ulg'aygan sari, ayniqsa bolalarda tuxumga nisbatan tolerantlik hosil bo'lishini prognoz qilishimiz mumkin va bunda bemorlarga keyinchalik tuxum yeyishni tavsiya etishimiz mumkin bo'ladi. Sutga allergiyasi bor bemorlarda ham xuddi shunaqa prognoz qilishimiz mumkin. Ya'ni bemorda bozda 8 oqsili aniqlansa, ya'ni mol sutiga allergiyasi bor bemorlarda, bu bemorlarda sutga allergiya nisbatan uzoqroq saqlanib qoladi. Agar bozda 8 konsentratsiyasi nisbatan past bo'lsa, yosh o'tishi bilan bemor katta bo'lgan sari ularda tolerantlik hosil bo'lishi mumkin. Bu ham demak molekulyar allergiya diagnostikaning yutuqlaridan hisoblanadi. Xo'p, keyingi slaydimizda molekulyar allergiya diagnostikaning asosan 2 xil uslubi bor. Buni klinik jihatdan ahamiyati juda ham muhim hisoblanadi. Ya'ni multiplex va singleplex
molekulyar allergiya diagnostika tekshiruvlari, ya'ni bu ikki xil usul hisoblanadi. Hop, demak, multiplex molekulyar allergiya diagnostika orqali biz bir vaqtning o'zida bemorda bir nechta balki yuzlab allergenlarga tekshirish o'tkazishimiz mumkin. Single plex tekshiruvi orqali esa biz bemorda faqatgina tanlangan allergenga nisbatan sezuvchanlikni aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Misollar tariqasida keltirilyapti. Alex, Allergen Explorer yoki Isaac orqali biz demak bemorda yuzlagan allergenlarga sezuvchanlikni bir vaqtning o'zida aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Immunocap uslubi orqali esa faqatgina belgilangan allergenga nisbatan sezuvchanlikni aniqlashning imkoni bo'ladi. Xo'p, endi shuncha molekulyar allergiya diagnostikaning afzalliklari haqida gapirdik. Albatta har bitta uslubning o'ziga yarasha kamchiligi bo'ladi. Universal uslubning o'zi menimcha bo'lmasa kerak. Shu qatori molekulyar allergiya diagnostikaning ham kamchiligi bor. Birinchi kamchiligi ayrim allergen ekstraktlarini diagnostik ahamiyat nuqtai nazaridan ba'zan komponent diagnostikaga nisbatan afzalroq qo'llash mumkin. Biz bilamizki, ekstrakt tarkibida demak o'nlab, balkim yuzlagan oqsillar aralashmasi bor. Molekulyar allergiya diagnostikada esa ana shu oqsillarning barchasi kiritilmagan. Har bir molekulyar allergen diagnostikada mavjud emas. Shu sababli hozirgi amaliyotda ayrim molekulyar allergenlarga nisbatan musbat reaksiyani tavsiflash deyarli imkonsiz. Bu kamchilik hisoblanadi. Shuning uchun prik testni ham bu yerda demak ahamiyatini aytib o'tish joiz. Ya'ni prik testda biz demak nativ ekstrakt ishlatamiz. Shuning uchun unda deyarli barcha oqsillar saqlangan bo'ladi. Xo'p, demak, boya aytdikki, multiplex va single plex ikki xil tekshiruv uslubimiz bor. Biz shaxsan men ko'proq multiplex tekshiruv uslubidan foydalanaman. Chunki bir vaqt o'zida misol uchun Alex 2 da 295 ta allergenga sezuvchanlikni aniqlash mumkin bo'ladi. Uning ichidan ekstrakt ham bor, molekulalari ham bor. Single plexda demak u bitta yo ikkita bir nechtagacha bo'lishi mumkin. Bemor o'zi, shifokor o'zi qaysini bemorga tekshirishni buyursa, aynan o'shani o'zini tekshiradi. Xolos. Endi allergiya diagnostika, molekulyar allergiya diagnostika birdan asta-asta rivojlanib bormoqda. Ya'ni uni tarkibiga kiradigan molekulalar miqdori kundan kunga o'sib bormoqda. Hozirgi kunda mana ba'zi davlatlarda уже multiplex tekshiruvdan Alex 3 yangi tekshiruv uslubi klinik tomonidan ishlatib borilmoqda. Xo'p, hozir Alex 2 va Alex 3 farqini aytadigan bo'lsam, demak Alex 2 da 295 ta parametrlarni tekshirish mumkin bo'ladi. Xo'p, yangi avlod Alex 3 da esa mana shu ko'rsatkich 300 tadan ortiq parametrni o'z ichiga oladi. Xo'p, bunda molekulalar miqdori ko'paygan, ekstraktlar miqdori kamaygan va klinik jihatdan ahamiyatga ega bo'lgan molekulalar miqdori ko'paytirilgan Alex 3 da. Demak, LCP sindrom haqida gapirishni xohlardim. Bemorlarda anafilaksiyaga ko'p sabab bo'ladigan holatlardan bittasi demak LCP oqsillariga sezuvchanlik hisoblanadi. Ya'ni bemorda agar bizda ko'p uchraydi, Polin Artemisia vulgaris o'tiga allergiyasi bor bemorlarda LCP sindrom uchraydi. Agar o'sha demak Artemisia vulgarisning 3-oqsiliga Artemisia vulgaris 3-oqsiliga sezuvchanlik aniqlangan bemorlarda LCP sindrom uchraydi. Ya'ni bemorlar xo'p ma'lum bir guruhga kiruvchi oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilishganda, mevalarni iste'mol qilishganda anafilaktik reaksiyalar kuzatilishi mumkin. Bunda asosan
kofaktorlar juda ham muhim ahamiyat kasb etishi mumkin. Hop, hozir men ekranga chiqarishga harakat qilyapman, lekin imkon bo'lmayapti. Og'zaki bo'lsa ham aytaman. Demak, bir bemorimiz bor. Ana shu bemorimizda Artemisia vulgaris 3-oqsilliga sezuvchanlik aniqlangan. U nima shikoyat bilan kelgan? Bemor jismoniy tarbiya darsida 2-3 marotaba hushidan ketib qolgan, jismoniy tarbiya darsida. Va bu narsani mana ko'rindi. Mana o'sha bemorimiz haqida klinik misol. Bemorimiz 25 yoshlik bir yigit bo'lgan. 2-3 marotaba, demak, jismoniy tarbiya darsida hushidan ketib qolgan va unga shoshilinch yordam ko'rsatishga majbur bo'lishgan. Va o'sha bemorni anamnezini yig'ib so'raganimizda shu narsa ayon bo'ldiki, bemorda hech qanday boshqa allergiyaga tortadigan shikoyatlar bo'lmagan, faqatgina 2-3 marta anafilaksiya kuzatilgan. Biz shu bemorni molekulyar allergiya diagnostika qilganimizda shu narsaga amin bo'ldikki, bemorda bir vaqtning o'zida bir nechta narsaga sezuvchanlik aniqlandi. Va bu yerda biz asosiy sababchini aniqlashga harakat qildik va bu yerda aniq bo'ldiki, bemorda shuvoq, adashmasam o'zbekchasiga shuvoq bo'ladi. Artemisia vulgarisning 3-oqsilliga sezuvchanlik aniqlandi. Bu demak LTP sindromiga sababchi bo'luvchi asosiy oqsil hisoblanadi. Mana shunday bemorlar quyidagi oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilishganda, bu slayd ham ana shu bemorga tegishli keyingi qismi hisoblanadi. Shu oziq-ovqatlarni iste'mol qilganda bemorda demak anafilaksiya bo'lishi mumkin. Asosan kofaktorlar bu yerda muhim rol o'ynaydi, ya'ni alkogol ichimliklarni ichish, jismoniy zo'riqish, nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalarini qabul qilish yoki bo'lmasam stress holatlari shunday bemorlarda anafilaksiyaga sababchi bo'lishi mumkin va biz bu narsani aniqladik va bemorda mana shu jadvalda ko'rsatilgan oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilmaslikni buyurdik. Hozirgi oxirgi 1 yilda bemor nazoratimizda shu ro'yxatdagi oziq-ovqat mahsulotlarini bemor iste'mol qilmayapti va bu narsani biz kuzatmadik. Hop, keyingi klinik misolimiz, hozir biz oldinga ketib qoldik. Birinchi klinik misolimiz, demak, qabulimizga bemor keldi. U 40 yoshlar chamasida. Bemorda bronxialli astma diagnozi qo'yilgan va bemor aniq aytayapti, uy changi, uy shupurganda, uy ko'targanda juda ham kuchli reaksiyaga sababchi bo'lar ekan, ya'ni rinit, bronxialli astmaning xurujiga sababchi bo'lar ekan. Shu bemorda biz teri sinamasini o'tkazganimizda uy changi oqsillariga sezuvchanlik aniqlandi va bu bemorda molekulyar allergiya diagnostika qilishni tavsiya etganimizda rozi bo'ldi va bu narsani biz o'tkazdik. Va shunaqa xulosaga ega bo'ldikki, bemorda uy changi oqsillaridan faqatgina DRP10 oqsiliga sezuvchanlik aniqlanyapti. Bilamizki, DRP10 oqsili bu tropomiyazin klinik jihatdan minor hisoblanadi va klinik ahamiyatga ega emas. Agar biz shu bemorga molekulyar allergiya diagnostika qilmasdan asid terapiya tanlaganimizda, boya aytdikki, DRP10 o'ziga sezuvchanlik aniqlansa, ushbu bemorda asid terapiyadan natija olishning imkoni yo'q edi. Va biz molekulyar allergiya diagnostika o'tkazib, shu narsaga amin bo'ldikki, ushbu bemorga biz asid terapiyani tavsiya etmadik, faqatgina shu uy changi kanallardan qutulish yo'llarini, uyda ochiqcha ko'rpa-tushaklar, yumshoq gilamlarni saqlashni taqiqladik va bemor ham hozircha yaxshi, astmasi remissiyada turibdi. Keyingisi. Ikkinchi klinik misol. Keyingi klinik misol 7 yoshli bola yoshligidan bronxial obstruktiv kasallik bilan og'rib kelgan. Juda ham ko'p antibiotiklarni qabul qilgan. Bilamiz, ko'p bronxial obstruktiv sindromda shifokorlarimiz antibiotiklarni maqsadsiz ko'p foydalanishadi.
ko'p hollarda, doim emas, ko'p hollarda. Va bu bemor bizni qo'limizga kelganda biz bemorga demak teri sinamasini o'tkazdik avvalambor, как skrining maqsadida. Biz shunda amin bo'ldikki, bemorda demak o'tlarga, yovvoyi o'tlarga va zamburug' alternariyaga sezuvchanlik borligini aniqladik. Leksiyani boshida aytdimki, molekulyar allergiya diagnostikani o'tkazishni asosiy ko'rsatmalardan bittasi bu polisensibilizatsiya, ya'ni 2 va undan ortiq allergiyalarga sezuvchanligi bor bemorlarni tekshirish. Va shu narsaga amin bo'ldikki, bemorda kengasa alternariya A6 oqsiliga sezuvchanlik aniqlanyapti. Bu enalaza guruhiga kiruvchi oqsil hisoblanadi va klinik jihatdan bu minor hisoblanadi. Ya'ni bu bemorga agar biz alternati zamburug' bilan asid terapiya o'tkazganimizda ham natijaga erishishning imkoni bo'lmas edi. Lekin bir narsani ta'kidlab o'tish joizki, ushbu bemor yil 12 oy mavsumga bog'liq bo'lmagan holatda kasallik bilan og'riydi, xohlagan payt xuruj qilishi mumkin va biz shu analizga asoslanib bemorga alternariya zamburug' bilan asid terapiya tanlashdan biz voz kechdik. Sababi bu minor allergen hisoblanadi. Agar shu molekulyar allergiya diagnostikani shu bemorga ham o'tkazmaganimizda, demak, biz bilmasdik, что bemorda minor allergenga sezuvchanlik borligini. Shuning uchun ba'zi holatlarda molekulyar allergiya diagnostika demak, bemorni davolashda juda ham muhim rolni o'ynar ekan. Savol keldi, surunkali spontan eshagimi bilan tarvoq bilan og'rigan bemorlarda molekulyar allergiya diagnostikaning qanchalik ahamiyatli degan savol keldi. Biz bilamizki, surunkali tarvoq bu ko'proq idiopatik hisoblanadi, ya'ni 70-80% holatda trigger yoki bo'lmasam sababini aniqlashni deyarli imkoni yo'q. Ko'p hollarda shaxsan menga ham keladi bemorlar, molekulyar allergiya diagnostika xulosasi bilan kelishadi. Doktor, meni eshagim toshayotgan edi. Bir shifokorning tavsiyasi bilan men ushbu tekshiruvni topshirdim va natija hammasi 0 chiqyapti. Nimaga bunaqa bo'layapti deb shikoyat qilishadi. Bilamizki, biz surunkali spontan tarvoq bu ko'proq autoimmun kasalliklar fonida yoki surunkali infeksiya fonida, qalqonsimon bez kasalliklari fonida yoki parazitar infeksiya fonida rivojlanadi. Shuning uchun surunkali spontan tarvoq bilan og'rigan bemorlarda ham molekulyar allergiya diagnostikaga buyurishdan avval albatta anamnezni yaxshilab yig'ib, keyin yuborishni tavsiya etardim, chunki ko'p hollarda spontan tarvoq immunoglobulin Y ga aloqasi, birinchi tipdagi allergik reaksiyalarga aloqasi yo'q holatda rivojlanadi.